Xitoy dەriجىدىن تاشقىرى بىرلەشمىسى مۇسابىقىسىگە قاتنىشىدىغان پۇتبول كوماندىلىرىنىڭ بىرى بولغان خېبېي پۇتبول كۇلۇبى مەشىق ئەسلىھەلىرىنىڭ پۇلىنى تۆلىيەلمىگەنلىكى ئۈچۈن ئۆسمۈرلەر كوماندىسىنى دەم ئېلىشقا قويۇپ بەرگەن. Aile elektr saymanları parça setiş zinciri Suningning igidorchiligidagi Jiangsu futbol komandasi bo'lsa, 2-oyda iqtisodiy qiyinchilik sababidan faoliyatini to'xtatgan. Yana bir darajadan tashqari birlashma komandasi bo'lgan Tianjin Tianhai 2020-yil mayda vayron bo'lganligini jakarlagan edi. Tayvən 40 əskərinin Tinch okeanidagi گۇئام ئارىلىدا ئامېرىكا armiyasi tərəfindən məşiqə selinganlığını e'lon qildi. Tayvən dövlət müdafiə ministri كۇ-چېڭ bayonotida ig'vogarchilikka hojat yo'qligini, گۇئام ئارىلىدagi yangidan selingan Amerika bazasida 40 Tayvən əskəriga berilgan məşiqning o'zgarish davrining bir qismi ekanligini o'tirg'a qo'ydi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Sochida davlat mudofaa ministrligi va mudofaa sanoati amaldorlari bilan ko'rishdi. Putin mundaq dedi: "Tunji turmida ishlab chiqarilgan S-500 havo mudofaa sistemasi kelgusi bir necha yilda Rossiya armiyasining ombiriga kiradi." Keng ko'lamda ishlatilgan elektronlik xat mulozimati bilan tanilgan Amerika internet shirkati Yahoo qonun va savdo xirislarining kuchayishi sababidan Xitoy bozoridan chekinishni qaror qildi. Bu şirket e'lon qilgan bayonotida 1 noyabrdan boshlab Xitoy cho'ng quruqliqidagi internet mulozimatini to'xtatadiganligini xabar qildi. Amerika dengiz armiyasi quruqliqda jang qilguvchi qismning bir alohida atirtining Eron bilan bo'lgan to'qinishga tayyorlik qilish uchun Isroil dengiz armiyasi komandir jangchilari bilan birlashma manevr boshlaganligini e'lon qildi. İsrail taratqullarining xabar qilishicha, ilgirmi birlashma manevr o'tkazgan Amerika İsrail armiyasi Eron bu rayonda Amerika konsulxonasini yoki paraxotni tortib olishga urinadi degan ssenariy asosida birlashma manevr o'tkazgan. Manevrdan keyin Amerika alohida qismining Paris qo'ltig'i rayoniga avatilganligi bildirildi. Avstraliya bosh ministri Scott Morrison Fransiya prezidenti Macronning Avstraliya bilan Fransiya o'rtasidagi suv osti paraxoti kelishimining amaldan qoldirilishi to'g'risidagi bayonotga qarata o'zining davlatiga qarata kamsitish va haqoratni qabul qilmaydiganligini aytdi. O'zini yolg'on so'zlash bilan ayblagan Macronga qarata Morrison 6-oyda Elisi sarayida kechlik tomoq vaqtida bu masalani aniq o'tirg'a qo'yganligini bayon qildi. Afg'onistonning poytaxti Kabuldagi Sardor Muhammad Davudxon harbiy doktorxonasining yanida shiddatli portlash yuz berdi. Egilanishicha, naq maydondan miltiq ovozi anglangan. Voqea yuz berib uzun o'tmay 2-chi qatimliq portlash yuz bergan. Talibanlar voqeada kamliganda 15 kishining qazo qilganligini, 34 kishining yaralanganligini xabar qildi.